Nima uchun og'izni pok tutganlar va piyoz yemaganlar masalan? Farishtalarga azor bermaslik uchun. Ya'ni siz ben o'zlaridan farishtalarga azor yetmaslik uchun. Xushbo'ylikni nima uchun yaxshi ko'rganlar? Oyisha radhiyallohu anha aytganlarki, Rasululloh o'zlaridan boshqa odamga yoqimsiz hid borishi yoki yoqimsiz bir narsa yetishini o'ta og'ir olardilar. Shuning uchun asal ichib chiqayotganlarida ahllarini oldidan, Zaynabni oldilaridan. Og'zingizdan noxush hid kelyapti desek, o'sha asalni ichmay qo'yganlar. Ya'ni o'zlaridan birovga noxushlik yetishini o'ta qattiq og'ir olardilar degan. Mana shu hol. Demak, misvak tutish bu fe'lda ergashish. Ammo o'zidan biror kishiga azor yetishidan o'zini saqlash bu holda ergashish. Agar og'izda siz og'izdan hid chiqmasin deb turib og'zingizni tozalaysiz, lekin birovni haqorat qiladigan bo'lsangiz, u misvak sunnati ihyo bo'lmaydi. Qaysi bir sunnatki holda agar uni sunnati hosil bo'lmasa, amaldagi zohirdagi ado bo'lishi ihyo hisoblanmaydi, tiriltirish hisoblanmaydi, chunki u jonsiz u. Qachon sunnat jonli bo'ladi, jonga kiradi? Qachon jonlantiriladi sunnat? Xuddi insonni tanasi bo'yi basti butun bo'lgan bilan ichida ruhi bo'lmasa u jonsiz bo'ladi, tirilgan bo'lmaydi. O'lik bo'ladi. Sunnat ham uni tatbiq qilishga olib kelayotgan hol agar insonni botinida hosil bo'lmasa, zohirdagi adosi ihyo hisoblanmaydi. Sunnat tiriltirish hisoblanmaydi. Har kuni 50 marta og'zingizni misvak bilan kavlang. Agar o'zingizdan birovga azor berish, azor yetishidan saqlanayotgan bo'lmasangiz, boshqa o'rinda ham misvakni ishlatish shu ruhdan kelib chiqayotgan bo'lmasa, suvak sunnati ihyo bo'lmaydi. 50 marta misvak qilsangiz ham.